Qanday xorijin rasullarga aytishadi ki, mayli kelinglar, sarmoyalarni olib kelinglar, pulinglarni olib kelinglar, bilimlarni olib kelinglar, ishlar yaxshi bo'lganida biz zo'ravar odam sizlardan olib qo'yadi. Olib qo'ygandan keyin bir vaqtimiz yana undan olib qo'yamiz qaytib, yana undan keyin biz yana bir xorijiy sarmoya investorga sotamiz. Birmini 1991-yilda O'zbekiston hukumati xorijiy investorlarni jalb qilish uchun bir konferans Toshkentda o'tkazdi. Bu konferansni tashkil qilganlardan bir kishi, bittasi bizni otamiz rahmatli Abdurauf Maqsudiy edilar. Bu konferans bitish bilan va O'zbekiston mustaqil bo'lish bilan otamiz menga va ukam Mansurga hidoyat berdilar. Boyat bizlar shu yangi mustaqil O'zbekistonda shu birinchi qator o'sha investorlardan bo'laylik. Shu hidoyatni amalga kelish uchun biz faoliyatimizni boshladik. Biz etik Coca-Cola'ni O'zbekistonga olib kelamiz. Ular bilan muzokarani boshladik. 1993-yilda qo'shma korxona tashkil bo'ldi. Va muvaffaq bir qo'shma korxona edi. Sabablari Coca-Cola kompaniyasi dunyoda eng obro'li markasini sohibi edi. Uni olib kelishdi O'zbekistonga. Jahoniy bilim tajribasini olib kelishdi. Bizlar mantiqaviy va g'arbiy bilim tajribamizni olib keldik, sarmoyamizni olib keldik va bizlar bilan birga yuzlar kishi bizlar bilan ishladi birga va shu ishchilar 2000 ga yetdi. Shularning zahmati mehnati bilan bizlar muvaffaq bo'ldik. Ishlar umuman yaxshi ketayotdi. 2001-yilda to'xtab qoldi. To'xtab qolgani sababi Mansur ukam e'lon qildi, ayrilaman. Ayriladiki, o'sha 91-yilda Gulnora Karimova bilan uylangan edi. Va Gulnora Karimova janob Islom Karimov O'zbekiston eski prezidenti qizi edi. Undan keyin ayrilishni e'lon qiladi Karimova, hujum qiladi mulkimizga. Hukumatni organlarini, tashkilotlarini ishlatadi noqonuniy yo'lda qanday bizning mulkimizni olib qo'ysin, olib qo'yishadi. Yilda september oyida Vazirlar Mahkamasi farmon beradi ki, o'sha noqonuniy mulk ki davlat olib qo'ygan xorijiy investordan o'sha Gulnora Karimovaga o'tsin. O'sha vaqtda bosh vazir janob Mirzoyev edilar. Bahrol vaqtlar o'tadi. Undan keyin shu Karimovani jinoiy ishlari xorijiy mamlakatlardan e'lon bo'ladi, faoliyati yomon ishlari bilinadi. Bu bilan hukumat majburan uni mulkini qaytib olib qo'yadi. Uni mulkini ishlab bittasi shu Coca-Cola ichimlikda aksiyasi. Endi hukumat o'sha aksiyani qaytib sotmoqchi. Shuni e'lon qilishgan, biz e'tirozimiz shundan
biz aytamizki, qanday hukumat reformdan gaplashadi va xorijiy investorlarni olib kelmoqchi, elchilariga farmon beradi, yagona ishlar shu, menga xorijiy investor olib kelinglar. Vaqti ki shu xorijiy investorni mulki sarmoyasi kelgan O'zbekistonga, davlat organlari ishlatilgan, uni olib qo'yilgan, endi buni qaytib sotishmoqchi. Shunga hayronmiz. Sobiq prezidentga qarindoshligim menga qo'l kelmadi desam, soddalik qilgan bo'lardim. Ammo bu qarindoshlik asosan noqonuniy talablar ilgari surishi yoki ko'ngildagidek biznes olib borishimizga qarshilik qilishi mumkin bo'lgan poraxo'r amaldorlarni uzoqda ushlashga ko'proq qo'l keldi. Shuningdek, bu oilaga qarindosh bo'lish bizga kattaroq mas'uliyatni yukladi. Agar sobiq hamkasblarimiz va ishchilarimiz bilan gaplashsangiz, biz biznesimizni axloqiy yo'lda olib borganimizni ko'rasiz. Biz kadrlar va mahalliy ishchilarni tayyorlash bilan birga yuqori sifatli iste'molchilik mollariga sarmoya kiritdik. Qayerda ish olib bormaylik, xususan 2001-yildan so'ng Afg'onistonni qayta qurish loyihalarida ham mening oilam hamisha muvaffaqiyat qozongan va axloqiy ish muhiti tufayli yaxshi nomini saqlab kelgan. Maktubimizga qo'shimcha qilayotganimiz minglab hujjatlardan bir nechasi xolos. Ular bizning Coca-Cola Bottlers Uzbekistan LTD kompaniyasining 55% hissador ekanimizni tasdiqlaydi. Shuningdek, ular shubhasiz bizning hissalarimizning noqonuniy tortib olinishi va Zeromax kompaniyasiga berilishini ham tasdiqlaydi. Zeromaxni Gulnora Karimova nazorat qilgani matbuotda ko'p yoritilgan. Bizi murojaatimiz shu, umid qilamizki, hukumat shuni qaytib ko'rib chiqsin. Shu o'tgan xatolarni tuzatsin. Xususanki o'sha o'tgan xatolarda rollari bor edi. Balki vaqt majburiyatdan qilishgan. Hozir u majburiyat yo'q, bu yangi hukumat va xorijiy investorlarni jalb qilish uchun eng yaxshi reklama shuki, shu bizga o'xshagan boshqalar ham bor. Mulklari noqonuniy yo'ldan olingan zo'ravar odamlar bilan. Shuni isloh qilsa hukumat, shuni tuzatsa hukumat, fikr qilaman, sarmoya, xorijiy sarmoya O'zbekistonga ko'proq keladi. Iqtisodi yaxshiroq bo'ladi.